O'zbekistonga mana shu uyimga ham 19 yildan keyin kirib kelganman. Jazo muddatida o'tayotganimda uylandim. Farzandli bo'ldim. O'zi men qamalganimda ko'pchilik hayron qolgan. Onam rus. Natalya ismi. Qana qilib bu narsalarga aralashib qolding deb savollar berishgan. Qamalganimda qizim endi yurgan kunlar edi o'sha. Endi yurgan kunlar edi. O'sha amakisini ada deb katta bo'libdi. Keyin o'g'lim aytgan ekan. Yo'q, bizani adamiz boshqa, bu adamiz bo'lmas, adamiz bor boshqa deb aytar ekan qizimga. Hammasi nima bo'ldi? Mana shu hayotimda kerak bo'lsa o'sha oilamni, ikkita farzandimni hozir men hali ham qidiryapman, topolganim yo'q. Ota-onamni mana shu jazoni ijro etish vaqtida nima qildim? Yo'qotdim. Farzandlarini, shu yuz tuzilishi yo'q, hidlarigacha sog'inib qolar ekan-da odam. Ayniqsa uchrashuvdan keyin keladi, ketishadi, ketishgandan keyin odamning yuragi bir qorong'iga shunday ko'milib qo'ya qoladi. Odam yuraveradi-yu, lekin qorong'ilikka tushib qoladi. Şu 3 yıl, 4 yıl avvalda aytaylik, kimlerdir kanaka karar yokat böyle başka kıyam bolsa hamasını çıkıp bitti yurtta, bitti dinde vakilleri ispatı da muamele başlandı. Bana bize hem hazır, bizge misal hiç kim bir bar deyip tavşırıgı bergen yok. Ozu kalbimizden korup durup bir bar eylik, Toshkent şehirden çıkanlar var eken. Bir Müslümanlar idarası namıdan, Mufti Hazretler namıdan barıp koruşup, kelganingizga bir qutlug' muboraklik qilaylik. Buni bu yog'iga mana muhtaram masjidimizning imomlari, noiblari, biz diniy idora qanaqa hamkorlik bo'lsa tayyormiz. Albatta, bu af degani hamma narsani kechirildi. Qolaversa endi siz ham o'zingiz oldingizga bir maqsad qilib, oila, farzandlar, kelajak uchun harakat qilish kerak inshaalloh. Bunga biz siz bilan yelkadoshmiz. Xudo xohlasa endi avvalgidaqa bu palonchi endi bu bilan gaplashma, bu bilan yaqinlashma degan narsalar yo'q. Aksincha hammamiz bir yurtni fuqarolari, bir yurtni farzandlari o'laroq birgalashib Xudo xohlasa harakat qilamiz. Mana masjidlarimiz ochiq, namoz o'qilsa hamma sharoitlar bor. Shuning uchun Alloh sizga o'zi madadkor bo'lsin. Hamma qayg'uli kunlar orqada qolsin. Ilohim yurtboshimizga ham Alloh rahmat aytishimiz kerak. Mana shu juda ham katta mana ish bo'lyapti. Qancha fuqarolar mana o'zingiz oilangizga qaytishingiz qancha baxt. Alloh unaqa joylarda bir kun o'tirishni ham o'zi Xudo hammaga uzoq qilsin. Lekin oila bag'rida, bolalar bag'rida o'tirishlik katta ne'mat ekan, tinch osoyishta. Shu ne'matni Alloh sizni bardavom qilsin, sababchilarni Alloh o'zi uzoq yillar tinchlikda, ofiyatda bardavom qilsin. Men Bobonazar Sarvarovich Nazarovich 1975-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. 2007-yil nima chet elda o'zi nima bo'lganman 2008-yil fevral oyida keldim, olib kelishgan chet eldan 2008-fevralda mana kecha kuni chiqib keldim. Umumiy hisoblaganda 13 yilga yaqin. Bundan oshiqman. Endi tutib uzoq bo'ladi, qisqasi endi shu maqib qolganman, deydi adashib maqib borib qolganman. O'sha nima qilib ishonib qolib o'zi nima desa bo'ladi. Mana o'z maqsadim unchalik nima ham emas. O'z ko'zim bilan hamma har xil gapiradi. Birov aytardiki, u yerda yaxshi derdi, kimdir yomon derdi, kimdir u yerda fitna derdi, kimdir yo'q, na bir endi u yerda haqiqiy musulmonlar derdi-da. O'sha narsani endi undan eshitsa, bundan eshitsa, men o'z ko'zim bilan qani bir ko'ringchi, har kimni eshitib bo'ldim deb bir ko'raman deb shu bilan nima qilib qo'yganman. Chegarada nima qilganman? Qo'lga tushib qolganman. Endi ketayotgan, hali kirishga ham ulgurmaganman. Shu bilan to'g'ri qamoqxonaga tushdim. Qamoqxonada 11 oy o'tirdim. 11 oydan keyin u yerda ham o'ziga yarasha nimalar bo'ldi. Endi tergov bo'ladi, boshqa bo'ladi, nima. O'shandan keyin O'zbekistonga jo'natib yuborishdi. Ekstraditsiya qilib. Men Jalolov Murod Mirzayevichman. 1989-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. Panjara ortiga 169-chi moddaning 4-chi qismi bilan 9 yil ozodlikdan mahrum etilganman. 8 yil 2 oy 2 kun jazo muddatini o'tadim.
Ne Abdullah Dilshod Abdullayevich. 1981 tug'ilganman. 2016 yılda Toshkent shahar sudini hukmiga ko'ra din ekstremizm o'sha moddalari bilan 6 yilga ozodlikdan mahrum etilganman. 2018 yil boshlari, 2017 yil oxirlari o'sha prezidentimiz yangi insonparvarlik nimalari islohotlar yengillashtirilgandan keyin inson bizga nisbatan mahkumlarga nisbatan insonparvarlik dalolatnomalar qo'llangandan keyin 2018 yilning o'sha yanvar oyida 48 sonli manzil kanoniyasiga keltirilgan. Farruh Bulatov 1996 yil Toshkent viloyati Zangiota tumanida tug'ilganman. 2015 yil shu diniy ekstremizm oqimiga aralashib qo'yib 7 yilga ozodlikdan mahrum qilinganman. O'sha 5 yil muddatini o'sha yopiq joylarda o'tadim. Hozir 2 yil qoluvdi. Prezidentimizni yangi o'sha mustaqilligimizga bo'lgan af anaqalari bilan 2 yil surogimni qoldirib mana chiqdim. Ularnikida 1-2 metrga 2,5 metr xona 2 kishiga mo'ljallangan. Poli mramor devorlari ham mana shunaqangi beton suvoq bo'ladi, faqat oqlab qo'yilgan bo'ladi. Mashinga ko'rpaga o'xshagan bitta matras beradi bir insonga i adyol beradi, yastiq beradi bo'ldi. Qishin yozin shu ahvol. Atapleniya, ya'ni isitiladigan narsalari juda ham past. Qishda shunaqangi nima bo'lardi, sovuq bo'lardiki, o'sha yerda juda katta shamollash, ancha-muncha nima sog'lig'im o'sha yerda asosan ketgan. Beradigan ovqati ham juda ajoyib. Birinchidan o'ta achchiq. Juda achchiq bo'ladi. Yegan odam bir yo'talib yeydi, tomoqlarini kuydirib tashlaydi. Kichkinimda patnischaga suv beradi, keyin unda shaparay nonni beradi, o'shani botirib yirdik. Ovqat shu bo'lardi. Ajoyib. Endi ular shunaqa narsa ediki, o'zini fuqarosiga juda hech qanaqa shafqat qilib o'tirmasdi. O'zini fuqarosi bo'lsa, men chet el fuqarosi bo'lganim uchun menga unchalik qattiq ularga nisbatan qattiq bo'lmaganim qo'limdan osib qo'yishardi. Mana shu 3 kun mana shu u ham maqsad osib qo'yishdan maqsad oyog'im yerga tegan taqdirda ham juda bir cho'zilib turganim uchun uxlatmaslikdan maqsad. Uxlamaslik juda og'ir narsa ekan, u boshidan o'tkazgan odam biladi. Bir kun uxlamasa mayli 3 kun mashina qilishgandi. Maqsad tergovni nima qilishdi? Shu yo'l bilan nima qilishgan? Lekin u yerda ko'proq menga nima bo'lgani u ularni beradigan qiynoqlar emas, o'sha yashash sharoitlari shunaqa pastidiki, o'shani o'zi qiynoqdan jimchasiga nima qilardi. Shu nimadan keyin asosan 9,5 yil bitta nimada o'tirdim. 49-chi jazo ijro etish koloniyasida bo'ldim. Hozir yangi nimasini bilmayman. Raqamini biz man bo'lgan paytda 49-chi raqam Qashqadaryoda. Mana 2 yildan sal oshiq nima Ohangaronda joylashgan manzil koloniyada bo'ldim. O'sha manzil koloniyadan nimaga chiqdim? Prezidentimiz tarafidan berilgan afga nima qilib? Mana nima munosib topishdi, Xudoga shukr. Kattakon rahmat. Nima qilib menga berishgan ishonch nimalariga kattakon rahmat deyman. 2011 yilga qaytish iloji bo'lganda boshqacha hayot tarzim o'borardi. Buna xato qilmasdim. Shu jazo muddatida o'tayotganimda uylandim. Farzandli bo'ldim. O bir nafar farzandim bor, qiz farzandim. Uylanishim o'zi yoqtirgan qizim bor edi. Oradan shu mashina ishlab bo'ldi. Qamaldim. Oradan vaqt o'tdi. Keyin shu jazo kalonkaga chiqqanimdan keyin telefon bo'ladi.
telefon orqali gaplashib yana shundan keyin oxir u ham kutyapti, uni ham yoshi o'tyapti. Mana yoshma uydagilar bilan maslahatlashib to'y bo'lib ketdi. Xudo tomonidan ishdi. Xudo tomonidan rozi bo'lishdi. Qizim hozir 1 yosh, 2 oylik bo'lsa. Ozodlikka intilishimga farzandim, ota-onam qissasi ko'pdi bo'ling. Yordam berishdi menga. Qizimga qarab nimani o'ylayman? Shu oxirgi marta ko'rganimda shu 5 oy oldin ko'rgandim. Qisqa muddat, uzoq muddatli uchrashuv beradi-yu dedi. 5 oy oldin ko'rgandim. Keyin bu koronavirus kelgandan beri karantin bo'ldi, to'xtadi uchrashuvlar. 5 oydan keyin shu o'tirganlar hammasi shu qachon shu karantin tugarkan, qachon uydagilarni ko'rar ekanmiz degan niyatda o'tiradi. Meniki shunaqa bo'ldi, mana uyga o'zim keldim. Oilada onam borlar yashaydigan birga men onam, ayolim. İki oğul, bir kızım var. Şu kamalganımda kızım endi yürgen kullarıydı. Endi yürgen kullarıydı. Şu amakisini ada edip katta öptü. Ki oğlum yetkarken bizden adamız başka, adamız bu mas, adamız var başka edip yeterken kızım. Endi okalarım uyga kelganda ularning ham farzandlari bor. Ular ada deb ularga talpinadi. Lekin qizim ham endi qiz bola otaga mehribon bo'lar ekan. Unda ham ba'zida jo'shqinlanib qolar ekan-da. Ada deb sonib qolar ekan-da. U amakisiga boraman, u adasi emas. U keyin o'zi bitta gap bor ekan, adam issiq kunda kelarlar, hozir sovuq. Adam issiq kunda kelarlar derkanda, men qish chiqqanda ham o'zi quyosh chiqib, isish boshlaganda aytgan ekanda, bu deb. Kun isib ketdi, qarang, adam kelar ekanlar, adam kelar ekanlar deb nima qilar ekanda, endi uydagilar shunaq yig'latar ekanda, endi uyda faqat. Yo'q, qamalganimda 19 yoshda edim. Hozir 24 ekan, u payt uylanish xayolga ham kelmagandi, yosh edik. Hozir endi mana xudo xolisi anaqaga ozodlikka chiqqandan keyin rahbarlar suhbatlashishdi, nima kamchiliklarni so'rashdi, uylanmaysanmi deyishdi. Uy muammoligini aytuvdim, xudo xolisi shu uy qurishga yordam berishvorar ekan. O'shandan keyin birinchi maqsad uylanish. Oddiy o'sha hayotga kirib ketishingga, hamma qatori yashab ketishingga nima kerak, nima kamchiliging bor deyishdi, so'rashdi. O'shani aytdim, endi xudo xolisi o'shandan keyin ya'ni erkin hayot boshlaymiz edi. Mana hozir mana 2020 yil bo'lsa, agarda shu 2006 yil oxirlariga, 2007 yil boshlariga qaytish imkoni bo'lganda va mana shu narsalarni boshimdan o'tishini aniq agarda bilgan taqdirimda men hech qaysini hech narsa mana bu yo'lga yurishga hech kim undayolmagan bo'lardi. Nega deganda mana shuncha umrimni endi boshimdan o'tganim o'zim bilaman qisqasi. Yoshligim hammasi nima bo'ldi? Mana shu hayotimni kerak bo'lsa o'sha oilamni, ikkita farzandimni hozir mana hali ham qidiryapman topa olganimda. O'sha qamalganimdan keyin ularni nima qilganman? Chet el fuqarosi bo'lishgan, Moskvalik. Nima bo'lgan? Moskvalik bo'lgan. Shu qo'lga tushganimda ular o'zining yurtida bo'lgandan keyin mana nima shuncha qamalganimdan keyin qidirib ham ularni topa olmayapman. Oilam. Mana bu yo'qotishlar bitta juda katta narsa. Ota-onamni mana shu jazoni ijro etish vaqtida nima qildim? Yo'qotdim. Bularni hech qachon nima qila olmayman. Bu narsani orqaga qaytarib bo'lmaydi, iloji yo'q. Onamlar 2008 yili mana shu etap bo'lib nimaga zonaga ketishni nima bo'lib turgan paytimda onamlar vafot etganda. Adamda mana shu 2016 yili mart oylarida olamdan o'tdi. Ularni ikkovini ham shuncha yil davomida nima qila olmadi.
xizmatlarda ham bo'ladi. Endi bundan nima men ko'p narsani yo'qotgan bo'lsam ham, lekin boshqa tarafdan ko'p narsani tushunib yetdim. Bu ham menga juda katta darslik bo'ldi, xudo xolisa. Umid qilamanki, hali hammasi oldindan umid qilaman. Hunarım var. Hunarım ama kuruluş sahasıdır. Şuna kadar sabun şoğulun engem mi? Kamal mesin ne oldu? 22 yaş, 22 yaş diye yiğit kızlarına okuşsun. Otonana itkenle kılışsın. Otoğru yolga kalan basmasın. Nima ish qilishsa ham o'ylab ish qilishsin. Hayot bir marta beriladi. Adashmasin. O'zi to'g'risini aytsa, oldin af desa, shuncha odam ichida ham imtihonga o'qishga kirganlarimizni eslaymiz-da. Bir kishi yozsa agar, bir kishi o'qishga kirsa, bir 5 kishi qilish kerak yoki 7 kishi qilish kerak, shunaqa bo'lardi. Bu ham shunaqa bo'lsa kerak edi. Odam ikkilanardi bu narsalarga. Bo'larmikin, bo'lmasmikin degan bir ma'noda bo'lardi. Lekin mana shu yozganimizda, oxirgi yozganimizda 2 yil mana shu manzil kanunida turgandan keyin yozib, bu yerda pashiritilni dedi, 2 marta pashiritilni olib, o'zimizni shu amaliy jihatdan faol qatnashib, o'sha yerda manzil kanunida o'zimizni tutish uchun zani yaxshi qilib turgandan keyin o'z qo'limiz bilan yozib buni afni o'sha af komissiyasiga taqdim qilib buni berganmiz. Shundan keyin mana shu javob keldi, men o'zim ham bilmay qoldim. Soat kechasi 2:30 edi, 1:30 edi. Shunaqa bir xabar bo'lib qoldi. O'zim ham bir kutmagan edim buni, to'g'risi. Afda shunaqaki odam af bo'lsan desa, odam ishonmay ham qolardi oldin. Darvozadan chiqaman onajon, men sizga o'zim telefon qilaman dedim. Haqiqatda shunaqa ro'y bo'lib, keyin telefon qildim dedim. Endi inson o'zining his-hayajonlarini har qanaqa holatda biladi, xursandchiligi qanaqa bo'ladi, jahli qanchalik, inson o'z-o'zini biladi-ku. Lekin u hislar nahot ketyapman deb bir tushga ham o'xshab qolar ekan. Tushamkam o'xshamaydi, bir hayron. Bunaqa hissiyotni birinchi marta his qildim. Keyin o'sha hislardan yana biri shu qamoqdagi payt, endi zonadagi paytlardagi hislar. Uni ham u hislarni ham men hech his qilmagan. Hatto o'sha farzandlarimni to'g'ri hamma farzandlarini yaxshi ko'radi. Kim yomon ko'radi? Hamma sog'inadi. Bu ko'chadagi ozodlikda yurgan odam ham sog'inadi mana. Ishga kelasiz. Xayolingizni shu miyani qaysidir burchagida shular turadi deb har bir sog'inch bo'lib turadi. Lekin uyga boraman u degan tushuncha sal xotirjam bo'lib turadi. Lekin ba'zi sog'inch bo'ladi. Sog'inch bor. Lekin endi biz u yerda o'tirganda ham sog'inch bor. O'tdagi sog'inchda hattoki uni hidlarini ham eslab qolar ekansiz-da, u hidlarigacha bolani eslab, uni oxirgi marta ko'rganlaringizni shunday bir rasmga olib qalb-qalbdan his qilar ekansiz-da buni. U hamma ko'chadagi ozodlikda yurgan odam ham sog'inadi, har kun borib kelib sog'inadi. Lekin u sog'inch bu sog'inch ichida boshqacha bo'lar ekan. U nihoyat darajadagi boshqa hislar bilan yana sog'inar ekan-da, har bir detaligacha deydim endi farzandlarini, shu yuz tuzilishi yo'q, hidlarigacha sog'inib qolar ekan. Ayniqsa uchrashuvdan keyin keladi, ketishadi, ketishgandan keyin odamning yuragi bir qorong'iga shunday ko'milib qo'ya qoladi. Odam yuraveradi-yu, lekin qorong'ilikka tushib qoladi odam. Ilgari televizorlarda ko'rardik qanaqa bo'lganini, qamoqxonalarni, lekin o'sha o'zimiz to'qnashgandan keyin bilasiz, boshqacha bo'lar ekan. Nima desa bo'ladi, jaq qiziq joyi ham yo'q u joylarni. Hech kimga ravo ko'rmaysiz-ku unaqa joylarda bo'lishni, lekin shu aqlini yig'adigan odam shu birinchi kunlarni o'zida ham aqlini yig'ib oladi. Yoshlar ham ko'p ekan, kinolarni ko'rib
şu narsalarga qiziqadi-yu, lekin etga tushgandan keyin bu narsalar hammasi uchib ketadi. Shuning uchun qiziqish kerak emas bu narsaga. 18-19 yoshdagi yigit-qizlar hozir hissiyotga berilgan payti bo'ladi. Maslahatim hamma narsani sovuqqonlik bilan hal qilish kerak. Hissiyotga berilish kerak emas avvalambor. Keyin yosh bolada kattalar maslahatiga kirsa, xudo xolisa adashmaydi, chunki biz ham shu payt kattalar maslahat bergan, gapiga quloq solmaganmiz. Mana shunaqa bo'ldi. O'zi men qamalganimda ko'pchilik hayron qolgan. Onam rus. Natalya ismi. Qana qilib bu narsalarga aralashib qolding deb savollar berishgan. Adam agronom. Adam chaqirib turishadi, Qozog'iston viloyatiga borib kelinglar. Shu payt qaros qolganmizmi, nima bo'lgan, xullas shu yo'lga kirib qoldik. Undan tashqari akam bor, ukam bor. Akam ishlaydi, ukam kichkina, hozir уже katta bo'lib qoldi, o'sha payt 2 sinfga chiqardi. O'zarasi aka kerak bo'lgan paytda biz yo'q bo'lib qoldi-da. Baribir akaning o'rni bor ekan-da. Oti boshqa, aka maslahat beradi, o'zi kerakli joyda bizni bo'lmay qoldi. Hozir уже katta bola bo'lib qoldi. 2016 yilgacha bo'lgan davr, undan keyingi davr nima qilsa shaxsan biz uchun, masalan, o'zim haqimda gapiray. Biz menga o'xshagan jinni sodir qilganlar va ularga bo'lgan munosabat nima qilsa, umuman boshqa mamlakat yoki bu umuman boshqa sayyoraga o'xshaydi, to'g'risi. Bizga bo'lgan nimalar 90 emas, 180 gradus o'zgargan. Bu ajoyib narsa bu. Buni hatto bir nima qilish bizani o'sha masalan etil avvalgi davrda bizni faqatgina eng tuban insonlar, bu jamiyatda eng bir jirkanch insonlar degan narsani bizga nima qilishardi. Hozir aksincha bularni bizani, ya'ni bizani jamiyatga qo'shishlikni o'zingizlar, men prezidentimizni bitta gaplarini eshitib juda ta'sirlanganman. Aytganlarki, aslida bu yoshlar aybdor emas ekan. Aslında sizler ayıp dağısıladım. Yani o şey idaradaki başka da oturken mahalle bulardım, başka bulardım. Sizler demek ki bulanı kaytarmadılar. Sizler demek ki bulanı uzun vakti demek ki bulanı tok etmediler şimdi. Bana şu gaplar bana tasar edin. Tor martı yazdım. Yani tor martı dediğim, yani resmen demek ki mesela bir yılda bir martı yazılışlıydı demek ki. Ondan aldığınızı yapmayın. Ondan aldığınızı ciddi kop yazdım. 2016 yıl geçen uzun vakti ciddi hem kop yazdım ama lakin endi shunaqa nima bo'lardi, endi bu ochiq oydin gapirilmasa ham ba'zi bir nimalar aytardiki, mayli deyishardi, yozsang yozaver, lekin baribir yetib bormaydi degan gaplarni ham eshitardi. Nima qilsang qilib baribir yetib bormaydi. Yozasan, boshqa qilasan, lekin bularning foydasi yo'q deb ochiq oydin o'sha tepamizda turgan ba'zi xodimlar ham hatto aytishardiki, baribir foydasi yo'q deyishardi. Mayli yozsang yaxshi, yozsang o'zing nima qilasan, lekin shunaqa deydigan nimalarni ham ko'rganman. Davrlarda ham mana o'sha 2020 yil, mana shu yil esa, mana 3 yil 9 kun nima qolganda, mana shu hammasi nima qilindi? Prezidentimiz tomonidan afv etilib, menga imkon berildiki, O'zbekistonga mana shu uyimga ham 9 yildan keyin kirib keldim. Shu paytgacha mana shu nimalarni hech yo'q edi. Tushimdan boshqa hech qayerda ko'rmagan. Faqat ba'zan tushlarim kirib turadi, xolos. Bo'l. O'zim shahrimligimni bilaman, tushunaman, lekin umuman boshqa shaharda tanimayman. Juda ko'p joylarni umuman tanimayapman. 26 yoshgacha men shahardan hech qayerga chiqmasdan yashaganman. Lekin umuman boshqa shahar. Prezidentimizga kattakon rahmat deyman, umrlari uzoq bo'lsin deyman. Juda katta farq. Juda ham katta. Tanimay ham qoldim kelayotganda. Buqat deb odam bilan birga keldim, so'rab keldim yo'l-yo'lakay. O'zgarish juda katta. Hozir o'zi studiyaga kelayotganda, meni chaqirishganda bir kimning telefon bo'ldi, o'zi tushunilmayaptimi o'sha yo'l yo'nalish bo'yicha kelayotganda, lekin o'zim ham taksichiga bering, aytib yuboraman deydi menga. Men yo'q, bilaman, endi shaharda yurgan bo'laman deb o'zimcha taksichiga bermadim endi.
telefon. O'zlaridan mana so'radim. Men o'bil topib boraman qatta deb. Lekin o'zim to'g'risini aytsam alashib qoldim mana shu yerda. Ota-onamga u rahmatni xudo xolisa endi so'z bilan ta'riflab bo'lmaydi. Endi o'sha chiqib oldik, bag'rilardamiz. Amalda mana qilamiz edi endi. Roziligini olishga harakat qilamiz. Shu yurt boshimiz ham bizani shu ishonibdi, bizani qo'yibdi. Shunga ularning ishonchini oqlashga harakat qilamiz. Shu af berganlarga rahmat deb qolib uyaltirib qo'ymaymiz, xudo xolisa. Oilam nima bo'lgan, men hozir bilmayman. Oradan 14 yil o'tib, salkam 14 yil desa ham bo'laveradi, salkam 14 yil o'tdi. Nima bo'lgan, nima qo'ygan? Endi umid qilaman, lekin umidim juda ham kamki, meni masalan kutishlikni boshqa, lekin farzandlarim nima bo'lgan taqdirda men qidiraman. Chunki ular meni farzandlarim. Qayerda bo'lsa ham, kimlarning nimasida bo'lsa ham, qaramog'idadir balki boshqasidir. Lekin men ularni nima qilaman? Qidiraman, ulardan xabar olaman. Shunisi nima qilaman? Endi bizdan bitta narsani aytishim mumkin. Endi u yoshlar bizni davrimiz boshqacha bo'lgan. Bizni davrimizda o'sha yangi mustaqillik bo'lgan, yangi o'tish davri bo'lgan. Hech qanaqangi bir nima deydi, zamin bo'lmagan, nima bo'lmaganda, ya'ni kim xolasa baribir yangi tug'ilgan chaqaloq ojiz bo'ladi. Yangi nima bo'lgan, barpo bo'lgan mamlakatdan xuddi shunaqa. O'shandan keyin tashqi kuchlar, boshqalar nima bo'lgan, o'sha narsaga biz chalg'iganmiz, to'g'ri, aldanib ham qolganmiz. Qiziqishimiz nima bo'lgan? Lekin Xudoga shukr hozir unda qolmas. O'shaning uchun aytaman, hozir ko'zini ochib bo'ladi. U paytda juda oson edi. Lekin hozir uje hamma narsa aniq ham bo'lib qoldi. Mana shu yurt boshimizga alohida minnatdorchilik bildirishim kerak. Nima ketsa boru, agar shu inson bizani agarda qo'llab-quvvatlamaganda, bizlarni taqdirimiz o'ylamaganda, men bu yerda hech o'tirishni hattoki orzu ham qilmagan bo'lardim. Xayolimga ham keltirmagan bo'lardim, lekin mana Allohga hamd bo'lsin. Shu yerda o'tiribmiz. Birinchi o'rinda mana shu eng birinchi nima sababchilardan biri shu deb bilaman. Yurt boshimizni bilaman. Birinchi bo'lib bosh qosh ko'rishgan, mana shu narsani nima qilgan, bizlarga ishonch bildirgan va bizlarga dalda bergan inson mana shu bo'ladi. O'shaning uchun eng katta minnatdorchiligimni shu insonga bildiraman. Jinoiy ko'cha kelib qoldimi? Undan ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. Shu mumkin emas degan joyda yurish kerak emas bo'ladi. Mana shu bolalarga yoshlarga bizdan teng yoshlar bo'ladi. U hayotda farqi yo'q uni. Yoshi katta u rol o'ynamaydi. Chunki odam hayot ekan, nafas urib turibdi, u sinovda. U har doim bir deganda izdan chiqib ketishi mumkin, noto'g'ri qaror qabulish bilan. Bir sekund davomida noto'g'ri burilib qolishi mumkin. Mana shu narsada ehtiyot bo'lishlarini faqat shu amalga kirishishdan oldin ota-onalarini yaqinlarini bir ko'zdan o'tkazishini har bir odamga bir eslatib qo'yardim. Alloh taolo barcha yaxshiliklarni ziyoda qilsin, yurtimizni tinch, vatanimizni obod qilsin, xonadonlarimizni obod, tinchlikda, ofiyatlikda qilsin. Barcha o'sha bugun af bo'lib chiqqanlarni Alloh taolo hayotda o'rnini topib, tinch, omon, osoyishta hayot kechirishlarini Alloh nasib qilsin. Mana af qilishga sababchi bo'lgan yurt boshimiz va barcha mutasaddilarimizni Alloh tinchlikda, ofiyatda qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xulqi Muhammad va ala alihi va sahbihi.